eng arzon vodiy kanalida arzon narxda Malibu 2 mashinasi chiroyli holatda turibdi. 2.4 atmosferli motorda, mashina 2018-yil. 234 ming kilometr yuribdi, lekin mashinani ichini ham tashqarisini ham ko'rgan odam 234 ming yurgan demaydi. Zo'r turibdi haqiqatda. Balonlarning holati ham yaxshi. 5-chi do'stlar, panorama lyuklari ishlab turibdi. Salonlarning holatini mana ko'rsating, ko'rjalarni ko'ringlar. Tiniq turibdi. 234 ming yurgan, yonlarigacha orqalarini ham ko'rsatdi. Mashina o'zi kesalaring yoqilgan. Bu benzinda yurgan ekan mashina, gaz fazi yo'q ekan. Hamma yo'g'ini yaxshilab tekshirib olaverasizlar. Kraskasi asosan mana shu tomonda 3 ta detalli ekan, ikkita eshik oldi kiriladi ekan. Ichlari butun turibdi. O'zlaringizdan bir qator tekshirib olaverasizlar. Keyin nari tomon kalinkasida ozgina pitni o'lchasi bor ekan. Lekin mashina kesalaring yoqadigan, uzoqdan kelgan odamga ham yoqadigan. Masalan, istarali mashinada endi maza qilib haydayman deganlar, narxi ham zo'r bo'lyapti. Bitta Zentrampil bo'lyapti. $14,400 bu oxirgi narxi. Telefon qilib baraka qilsalaring bo'ladi. Kelinglar deb ko'ringlarda mashinada istara bor.